Yuriy Boykani urib sindirgan yagona jangchi kimligini bilasizmi? Keling, Michael J. White haqida gaplashamiz. Uni ko'pchilik aktyor sifatida biladi. U jang san'atlari dunyosidagi universal mashinaligini esa bilishmaydi. U 7 yoshidan boshlab sport bilan shug'ullanishni boshlagan. Hozirda esa Kyokushinkai karate, taekwondo, Shotokan karate, kabudo, goju-ryu karate, ushu, kickboxing va jiu-jitsu sport turlarida qora kamar sohibi. Michael J. White Shimoliy Amerikaning ochiq chempionatlarida g'olib bo'lib kelgan va jiddiy jang maktabidan o'tgan. 1995-yilda u Tyson filmida asosiy rolni o'ynab, butun dunyoga tanilgan. Keyinchalik esa mashhur Yuriy Boykani yenggan raqib sifatida, shuningdek, Kровь и кость va Никогда не сдавайся 2 filmlari orqali ham tanilgan. U jangari kinolar olamida o'ziga xos jang sahnalashtirish metodikasi bilan ajralib turadi. Michael zarbalarni shunchaki sahnalashtirmas edi, balki ularni biomexanikasini ham tushuntirar edi. Uning bilimini o'rganish uchun hatto UFC'ning eng kuchli jangchilaridan biri Jon Jons ham doimiy murojaat qilib turgan. Sizningcha Yuriy Boykani o'ynagan aktyor Scott Adkins bilan Michael J. White hayotda urushsa kim yutadi? Fikringizni izohlarda yozib qoldiring.